Sizlar yaxshimisizlar? Bemor bolachalarni oldimga olib kelasizlar, lekin ularni ustidan kelayotgan hidga meni mazam qochadi-da. Mana, kapsulalar solasizlarmi, vernellar solasizlarmi, yana bir nima hidlar kelsin deb yana kamiga духи sepasizlarmi? Voy, yetar endi. Kimga maqtanmoqchimiz? Bolani o'zini tabiiy hidi bor-ku, o'sha yetarli. Cho'miltirib toza tutinglar, bo'ldi. O'zi yetarlicha ximikatdamiz. Shampunini ximikatda, tish sovun, tishlar, tish pastasi ximikatda, sovuni ximikatda, yana nimasini aytay, ovqat yeydi, yarmi ximikat, idishini yuvasiz, keyin u ximikatda, xonasini tozalaysiz, yana освежитель sepib qo'yasiz, uni ximikat. Yetar, a, yetar. Keyin allergiya burunda, keyin kamiga virus qo'shiladi, bora quvillab yo'taladi, deksametazon ham ta'sir qilmaydi. Ular hammasi zararku, iltimos.